Kamera aldınız mı? Biz şunda gapirib. Assalomu alaykum. Birinchi may xalqi, yigitlar, akalar, ukalar. Mana biz Betim Zavod keldik. Rais bilan gaplashdik. Gaplashdik aka Sharif bilan. Mana janobimiz. Betimning markalarini ham yerga tushirib oldik. O'zi bir markada chiqadi ekan. Shuni 10 tonnani suyuq qilish uchun 2.5 tonna. Hop, sarilka joqadi ekan bular ham suyuq qilish uchun. Qoyuvini 4 kun qoraysizlar, suyuqini 2 kun deyapti. Bali, biz tushunyapmiz shuni. Sizlar ham tushuningizlar. Bosh quyug'i zaxirada turgani. Zaxirada turgani ekan. O'g'il rasxati ham ko'p bo'lar ekan, sifati ham. Men bu dunyoda ham javob beraman qilgan ishimga deb, bu dunyoda ham javob beraman deyapti og'aylar. Shuning uchun bitta gap aytaraq, 20-sidan keyin bo'ladi iloji bo'lsa deyapti. Biz qo 15 ga gaplashdik, xudolasa. Shuni ham noqib turinglar, 20-sida sabr qilib turinglar hammalarga. Rahmat hammalarga.